Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Slavlanman Rahmonov Rustam, aziz vatandoshlar. Bugun sizlarga yana bir biznesmen ukamizni tanishtirib o'taman do'stlar. Hozir biz Sankt-Peterburgda Qoq sentridamiz do'stlar. To'g'ri, metro Sennaya площadь. Yurtdoshlarimiz shunchaki mana biznesga kirishib ketishyapti do'stlar. Faqat o'zimizni biznesmenlarni qo'llab-quvvatlanglar, mahsulotlardan foydalaninglar va o'zingizlarni hissalarni qo'shinglar biznesiga. Do'stlar, hozir ko'rsataman metro Sennaya площadidan taxminan 3 minutlik yo'l. Hozir kirib boramiz, sizlarni tanishtiraman. Do'stlar, mana yetib keldik. Hozir sizlarni yosh tadbirkor bilan tanishtiraman. Mana bu do'stlar, kebab burger. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lomsizmi? Kayfiyatlar? Bo'lasizmi? Ish qanday boshlab olinglar? Do'stlar, ketdik ichkariga o'tirib, hammasini ko'rasizlar. Kebab burger. Eslab qo'yinglar bu brendni do'stlar, kebab burger. Обязательно. Xullas do'stlar, hozir mana yaqinroq tanishtiraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishlaringiz, sog'liklar, hammasi yaxshimi? Endi o'zingizni o'z haqingizda aytib bersangiz, kimsiz? Qayerdan keldingiz? Men endi o'z haqimda aytadigan bo'lsam, Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan keldim. Ismim Samatxon. Biz bitkinda hamayam kelishdan maqsad pul ishlash, pul ishlash maqsadida kelganmiz. 2015-yilda may oylarida kelganmiz. Sizdan shu narsani so'rasamda, mana KFC, Burger King, McDonald'slardan sizlarning burgeringizlar nima farqi bor? Endi men sizga oldin aytib o'tsam bo'ladi. Bir ikkita xato kamchiliklar bo'lsa, xafolmaysizlar. Biz bir sutkadan mas o'qlaganmiz yo'q. Ishimiz ko'pligan hisobiga i bizda vaqt cheklanmagan. 24 soat. 24 soat ishlaydi, mi? 24 soat ishlaymiz. O'shaning hisobiga ishimiz ko'p. Ammo o'ylaymanki, yurtdoshlar tushunadi. Endi shu farqini tushuntirib bersangiz-da. Endi bizgina farqi ularga bilan sifatida, narxida, halolligida. Eng muhimi halolligida deb o'ylaymiz. Endi bu yerga faqat burgermi yo yana boshqa turlari ham bormi sizlarda? Yo'q, bizda faqat burger, non kabob deyishadi. Non kabobdan yo'lga qo'yganmiz. Bilsiz kerak, bo'lish kerak emas. Nonni, yarimta nonni to'laydi. Hozir O'zbekistonda ommalashdi-da non kabob. Biz ham o'shani yo'lga qo'yish harakatidamiz. Ey, boshladik-an. Go'shimiz ozgina dumba qo'shadi. Eng qimmat sifatli laqim joyidan olib ishlatamiz. Halol pok. Mazasi joyida. Mazasi. Ko'z kechlaymiz birinchi o'rinda. Endi har qanday oshxonada bu eng muhim rolni povar o'ynaydi. Misol, povarni qo'lishirim bo'lsa, hamma ham o'sha yerga borishadi. Sizni povarlaringiz qayerda? Bizda povarlar hozir shu yerda aka. Biz povarlarni aka Toshkentdan chaqirganmiz. Eng yaxshi ishini ustalarni chaqirganmiz aka. Suhbat qilsak bo'ladimi povarlar? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Chaqiraylar. Chaqiraman. Avval shavermaga go'shimizdan kesib olamiz. Mol go'shidan mana. Sochni yog'li dummali mana o'zimizani halol yurtdoshlarimiz uchun spetsialni yog'li mana dummali joylaridan mol go'shtidan pomidorimizni, bodringimizni solamiz. Piyoz, kimga xohlasa piyoz. Taromlarimiz mana Azizbek. Salyonlarimiz. Mana go'shimizni solamiz, yog'ligini. O'zimizni spesialni yurtdoshlarimiz uchun. O'zimizni sousimiz mana. Tomatni. Yoqolamiz mana, ko'rib turganingizdek. Bu kichkinagina lavash emas. O'zimizni vaqt katta lavashimizdan. Ba'zan ko'rsa tostirimiz ham chiqmayapti.
Korkusu bana köylatlar katlarlıkını. Şairim buna katta şairim var. Birinci mahsus. Köylat falan. 200 rubl'le eken. Eğer şuncali katta bulmazsa. Hemen dere diyoruz aslı. O zaman tam kuramızı. En nokunu şairmaya gereken faydalı. Tam oldu bu işten böyle bu. Moğol bu işten. Mündüm bari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uy saqingizni o'zgidan. Kafir bersangiz, qayerdansiz? Men o'zi Toshkentdanman. Xotirlasman. Qachon keldingiz? Bu yerga yaqinda bo'ldi. Kelganimga işte spesialni chaqirishdi, shu burgerni ochishgan ekan, chaqirishdi. Mahsulot uchun maqsadga kelganmiz. U yerda nima edi kasbingiz? Kasbim xuddi shunaqa shu hozirda fast food bilan o'zimizdan ovqatlarni tayyorlash bilan. Hozir o'zimizda shu non kabob rivojlandi-da. Non kabob rivojlandi. O'sha maqsadda endi bola ham shu yaxshi niyat bilan ochishgan ekan. O'zimizdan non kabob, endi bu go'shtli mahsulot. O'shanda non kabobimizdan tashqari yana bir gamburger narsamiz bor. U ham go'shtlarimiz kotletli edi. U ham mol go'shtidan halol, xudoga shukr. Undan tashqari endi birinchi boshida fast food qilib ochdik. Kelgan klientlarimizdan o'zimizdan kelayotgan o'rislar, nafaqat o'zimiz kelganmiz, o'rislarga ham bu narsa yoqqani uchun o'zimizdan kelgan milliy ovqatimizni qo'shishga qaror qildik. Milliy ovqatlar. Fast foodlardan tashqari ham milliy ovqatlar ham bor. Tashqari milliy ovqatlarimiz ham bor. Suyuq ovqat, quyuq osh, ko'pincha o'rislar shu oshga talab qilishdi. Endi o'zimizdan mahsulot deb ko'rishga. Baribir o'zimizdan qo'yotgan mahsulotimizda shu o'rislarga kimgadir yoqqan ekan, o'zimizdan qo'ldan yeb. O'sha yaxshi, o'sha maqsadda yaxshi niyat qilib mana shu yo'q burgerlardan tashqari ovqatlarimizni qo'shganmiz o'zimizdan milliy ovqatlarni. Osh sho'rva, mastava, tabaka, shunaqa suyuq ovqatlar. Hozirgi kunda bu yerda necha xil taomlar bor? Tak, obshaga xususida fast foodimizda bir 10 xil narsalar bor. Hammasi o'sha go'shtli. Keyin suyuq ovqatlarimiz ham bir 10 xillar bor. Kimgadir endi ovqati o'rnini fast food bosadi. Fast food o'rnini kimgadir ovqat bosadi. Kimgadir suyuq ovqat yeyish xohlaydi. Endi hamma ham fast food o'zini yeb ta'minlay olmadik-da, ki o'shaning uchun klientlarimiz so'ralgani uchun suyuq ovqatlarni qo'shdik. Aslida endi mana kechqurun kurga sotishni ishlayapmiz. Kechqurun o'zimiz ana mana aka taksiga kelishib talab qilgan uchun boshladik mana. Endi sizlarda asosiy auditoriyalar taksistlar akalarda? Bizda kechki klientlarimiz ko'p taksistlar. O'shalar qulay bo'lsin-da, endi biz mana shu 24 soatlik qilib ochganmiz. Mana oshpazimiz aytdilar, biz bu qilib turgan taomlarimizdan burger, doner, hammasidan biz bu sifatiga, halolligiga javob beramiz. O'shaning uchun biz sizlar chaqirdik, rahmat kelganlaringga. Buni biz qilib turgan taomlarni butun shahar bilishini xohlaymiz. Shu maqsadda sizlar chaqirdik. Tushunarli. Do'stlar, agar sizlar yeb ko'rmoqchi bo'lsangizlar taomlardan, burger, o'zbekcha burgerlardan tatib ko'rmoqchi bo'lsangizlar yoki milliy ovqatlarimizdan yeb ko'rmoqchi bo'lsangizlar, bemalol kelib murojaat qiling. Yana bir narsani so'ramoqchiman-da. Sizlarda dostavka bormi? Dostavka ham bor aka bizda. Issiq yetkazib beriladimi? Issiq. Qachon aytilsa, o'sha aytilganda iloji boricha tezroq yetkazib berishga harakat qilamiz aka. Endi kunduz kuni jiccha cho'zilib qolishi mumkin. Iloji boricha harakat qilamiz tezroq borishga. Murojaat uchun do'stlar, telefon nomerlarini ko'ryapsizlar. Bemalol telefon qilishadi. Bemalol telefon qilishadi. Agar kimdir osh yemoqchi bo'lsa-chi, mana masalan, zakaz osh yemoqchi bo'lsa, telefon qilishadi. Oshlarimiz ham bor. Bizdan yetkazib beramiz. Masalan, issiq mana aytayotganmiz, issiq do'stsiz. Masalan, kimdir 10 minut yoki 5 minut, na premierini hisoblasak, 10 minut, 5 minut oldin telefon qilib qo'ysa, o'sha narsaga yetkazib beramiz. Через taksi orqali yoki kimdir bir xillar bor, dastavka tayyorlab qo'yinglar deydi. Mana oldimizda hozir bozor bor, o'zimizdan o'zbek odamlar ham bor. Shundaylarga dastavka. Aprashka sendoy. Sendoy shuda bozor bor. Kimdir endi chiqolaydi, kimdir vaqti bo'ladi, kimdir kerakolaydi, kimdir yo'q. O'shalarga ham mana sharoit qilib turib, dastavka qo'yamiz. Mana hozirgacha dastavka qo'yamiz. Kurugri sotishni kecha-yu kunduz. Bozordagi ishlayotgan yurtdoshlarimiz shu Sennoy pochta kim ishlasa bemalol dastavka qilib berasizlar, ha? Masalan, dastavka qo'yamiz. Tushunali. Narx-navolar qanaqa? Narx-navolar qimmat bas. Iloji boricha arzonroq qo'yganmiz. Narx-navolar yaxshi. Bemalol mana bizni kim ko'rib turgan bo'lsa, kelib, o'zlari kirib, narx-navolarni ham ko'rishaveradi, sifatini va halolligiga amin bo'lishadi o'zlari. Endi biz
halol deganimiz biz o'zimiz bilgan akalarimiz go'sht yetkazib berishadi, o'zlari so'yishadi. O'shaning uchun bemalol biz halol deb aytamiz. Tushunarli. Sizga ham rahmat. Mana yurtdoshlar, bizni o'zbek tadbirkorlar ko'ryapsizlar. O'zlarining ishini qilib, endi nima deyman, faqatgina bizni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaylar. Baribir qayerdandir kimlardir o'qidi-da baribir. Kimdir KFC'ga kiradi mana shu Senoplushga, kimdir boshqa joyga. Bir marta bo'lsa ham kirib yeb ko'ringlar. Balki sizlarga yoqar, nu aminman sizlarga yoqadi. Shu yerda o'zimizni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlab, o'zgina biznesiga hissalarni qo'ysanglar, bundan faqatgina xursand bo'lamiz. Sizga ham katta rahmat. Kechirasiz. Rahmat sizga. Rahmat sizlarga.